Hurmatli obunachilarimiz, bugungi reklama qilib o'tadigan mashinamiz bahosi dim zo'r, shikolat bahoda 2019 yilda ishlab chiqarilgan Damas mashinamiz. Краска sine kelib o'tadigan bo'lsak, mashina краска sini ish o'rinda ishon tarafida легкий краска si bor, ag'darilmagan, chizilgani uchun ishon tarafidan краска si olib kelgan ekan, ish o'rinda bor ekan. Краска si ishon tarafida. Mashinamiz 113 ming kilometr yurgan. Состояние si, amortizatorlari ish qilib, orqa chatnaqlarni hammani ko'rdim. Mashina состояние si zo'r, gap topib bo'lmaydi to'g'risi. Любой ustalarni kelib tekshirtirib olaverasizlar, состояние si ideal. Mashinamizni bahosini kelib o'tadigan bo'lsak, 52 million so'm pul qo'yib beramiz. 52 million so'm. Damas, 2019 yilda ishlab chiqarilgan, 113 ming kilometr yurgan Damas mashinamiz. 52 million so'm. Telefonlarimiz 97 dan 525 74 75. Aloqa chiqaverasizlar. Naqd ikkilamchi ham beraveramiz, farqi yo'q.